Sotasiz. Instagram kirib kelyapsizlar. Do'stim, bunday baland emas. Ishoning. Man 45 ga ham berdim-da. Akalar, chakir so'raylik, ochiq so'raylik. Siz nima? Qo'lingizni ushlayapman, og'rimayapti. Chakir o'tamiz. Og'rimayapti. Qanday ushlasam og'riydi? Chakir chiqinglar, akalar, oyoq. Oyoqdan boqarim bo'linglar. Boshimga qizig'i yo'q, bosib ketaveradi. Yaxshi krossovka pulga ketdi o'zi 12 million. Ana, maktabda krossovka 12 million dedi. Yaxshi krossovka pulga ketdi deyapman 12 millionga. 45 million so'radi. Bering. Mayli, ko'ngli 50 mi, 50 bo'lsa ayting, mayli, men olmasam Instagramga nomerini bilan qo'yib beraman deyapman. Oxirgi mashina Biz savdo. 45 gacha pul tikamiz deyaptilar-da. Oxirgi savdomda bo'ldi, men yo'q, to'xtaman, 5 gacha ishlayapman. Bu hozir odamlar bilan qo'shib ketaylik, aytishdi. Siz va odamlar O'sha yoqda ichkariga savdo qilib, savdo qilib o'ylab turamiz. Va lekin shim bo'ldi, to'rtinchisi. Nima deysiz? 50 deb Instagramga qo'yib beraymi? To'g'risi, bir kim bilan kelgansiz? Men bilan sherik kim? Chor-chor kesib kesib gapiring, ukajon. Tog'a kelingda. Keling bu. Tog'a keling. Qo'lim og'riyapti, dadam bilan gaplashing deyapti. Qo'limni siqib qo'yapsiz deyapti. Yaxshimisiz, zo'rmisiz, bayramlar bilan charchamayapsiz. Qarang, tog'a Damasizda. Mani aqlim yetgani, kuchim yetgani 45 ming. Man oxirgi bugungi eng oxirgi savdo qilayotgan mashinam shu to'xtatadi. 5 gacha deyildi, ko'p deb biz ham ko'rdikda. Bayram oldi odam to'plash mumkin. Buni noto'g'ri tushunmasligingizda to'g'ri. Chunki boya ham biznes berib yuborishibdi. Osiyodagilar, Janubidagilar mani urib rizik bor. Bunday narsa yo'q, hamma ko'rib turibdi, hech kim bizni urib ketmaydi. Hali ham kamerada. Kelyapti, shunday shunday bala mana bunday sizlar urib kerak. Har xil vaziyatda xo'p, mayli, u siyosiy narsa. 45 million so'radi. Hech bo'lmasa 50 deb ayt, Instagramga bepul nomeri bilan qo'yib beraman. Kimgadir muhim bo'lsa, olsin. Yo, sheriklar aytib ko'raman. Lekin unday baland olmaydi hozir. To'g'risi. Endi bu bozorda odam emas, bilinib turibdi sizlar. Man lekin bozorda odamman. Har kun ertalabdan kechgacha shu yerda savdo qilaman. Uxlasam tushlarimga ham savdo qilaman. Turib yana savdo qilaman. Farqi yo'q. O'sha uchun aytyapman. Hozir buni mukammal narxi zo'r ketsa 50. Lekin 50 ga man olaman. 50 million deb Instagramga nomer bilan qo'yib beraymi desam yo'q. 55. 55 ga olmaydi. 55 ga emas, 21 ini berib qo'yib ber. Raddosh 38 ming yurgandi. 55 millionga 2021 man Instagramga qo'yib berdim. Nomerini u ham chiqadi. O'shanga aytaman, mana bir yaxshilik qilib, do'stim bepul, so'ramayman. Qo'yib beray, 50 kelsam qilmasam. Nima deysiz, amaki? Ha, 50 ming bo'lsa 50 qo'y. 50 deb qo'yaylik Instagramga. Bo'lmaydi, o'zizga chiqishadi, manga emas. Qo'l telefoningiz nechi? 90 070 62 73. Sizga telefon qilishadi. Faqat ko'tarib turing. Hozir o'zizga ham aytaman. Akalar, kim oladi 2020? Ko'rib chiqdim. Haqiqatdan краска si yo'q. Amaki, haqiqatdan краска si yo'q. Bo'lgani 80? Ha, 91 ming ekan. 50 million naqd sanaganga beradilar. Kim bera oladi 50 million? Ichimizga bormi?